NLda eng zo'r formatdagi kollagen hisoblanadi. Birinchi navbatda порошок ko'rinishidagi kollagen и пептидный kollagen, qizlar, eng zo'r formasi. Birinchi 12 soatda уже сразу 95% kollagen organizmga so'riladi. 5 milligramm kollagen bor har bitta peptid kollageni, har bitta mana shu porsiyada, и shakari umuman yo'q. Bu kollagenimiz yangi kelgan новинка kollagen. Buni mazasi moxitodakida judayam yoqdi menga. Buni olchali mazasi ham chiqdi. Yaqinda, xudo xohlasa, keladi. Hali пока O'zbekistonda yo'q, lekin уже Rossiyada yaqinda mana уже olchali kollagenni ham nima qilishdi, chiqarishdi. Xuddi mana shu kollagenni, faqat olcha ta'mlisi. И mana buni kunlik nimasi, мера si bor, me'yori. Sizlarni yoshinglarga qarab, muammoinglarga qarab, qancha, nechta kurs ichishinglarni man sizlarga aytaman. Bitta korobkasi 230 000 turadi. Buni сразу tarkibida vitamin C bor, qizlar, qo'shimcha vitamin.